qo'shni davlatlarga ko'chatlarimizni mashq holatda apelkalar sachib, tomirlarga suv urib jo'natyapmiz. Nimaga deganda, bir hafta 10 kun yo'l yurganda ham o'zi namini yo'qotmaydi. Xudo xolasa kechqurun furaga urib berib yuboramiz. Ozarbayjonga chiqaryapmiz ko'chatlarimizni. Dehqon bolalar kuzatib borsalar ham, xudo xolasa foydali bo'lgan videolar qo'yib boramiz. Akalar, kimga nechta ko'chat kerak bo'lsa, 1000 tami, 100 ming tami bemalol zakaz beraverasizlar. Dehqon bolalar xudo xolasa chiroyli qilib zakatovka qilib chiqaveradi. Akalar, joninglar sog' bo'lsin, bizni kuzatib borlar. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun dehqon bolalarga obuna bo'lib qo'yasizlar.